Odatda o'sha test topshiriqlari kitobi 4 ta murakkablik darajasida shakllantirilardi. Birinchisi eng sodda, ikkinchisi o'rta, uchinchisi sal o'tadan murakkabroq, uchinchisi eng murakkab. Hozir 4-tinchisi eng murakkab. 4-tinchisi azob tashalgan. Olib tashalgan 3 ta murakkablik darajasidagi test topshiriqlari tayyorlanadi. Bundan tashqari test topshiriqlari tayyorlangandan keyin tashqi ekspertlarni biz jalb qilib, har yili 4 mingta, 5 mingta ekspertlarni jalb qilib, shu test materiallarini, yangi yilga tayyorlangan test materiallarini biz anonim ravishda ularni ekspertizadan o'tkazyapmiz. O'zi har bitta testda topshiriqni o'zi shakllantirish, bitta testda ekspert tayyorlangandan keyin uni boshqa 3 ta ekspert bir-birini bilmagan holda anonim tarzda tekshirishi o'tkaziladi. Bundan tashqari yana biz o'sha tajribali hududlardan o'qituvchilarni jalb qilib, shu jarayonga test tayyorlangan test materiallarining murakkabligi, soddaligi, mantiqiy to'g'riligini yana ko'rish maqsadida oxirgi tekshiruvni o'tkazyapmiz va bundan o'tganlarni biz aprobatsion testlarda qo'llayapmiz. Biz har yili shu aprel-moy oylarida, iyun oylarini boshlarida aprobatsion testlar o'tkazilyapti va bunda 3 toifadagi o'rta umumiy o'rta ta'lim muassasalari, bular oddiy maktab, keyin ixtisoslashgan maktablar, keyin o'sha akademik litseylar. Shulardan ko'rib o'tkazib, shularning natijasini statistik analiz qilib, bizda shu test natijalarini analiz qiladigan, tahlil qiladigan bo'limlar bor. Ularni bahosidan keyingina biz test jarayoniga bularni joriy qilamiz. Mana shu jarayondan o'tgandan keyin albatta test jarayonlaridagi test materiallariga haligi savol yoki e'tiroz bo'lishi, menimcha, o'rin qolmasa kerak.